Raund. Yeah! И anavilar nima tortishyapti? Somsaxonaga sous qilaman hozir. E, oqvosanmi, oqvosanmi? E, urushmalaring. E, urushayotganimiz yo'q, otaxon, rep battle qilyapmiz. Siz bunaqa narsa tushunmaysiz, chetga o'ting. Ya, men tushunganim uchun to'rtta bolam bor-da. To'ralasi ham rep ber. Tashlashasanmi? Давай, давай. Давай, let's go, давай. E, siz kimsiz ota? Bunaqa payt uyga borib yotda. Menga qara, dumbil, nozik joyingga tepib qilaman sumbi. Osh ko'tarma bos, sen hali qo'y yag'i bosh. Repda senga nima bor? O'zingni qilmagin xor. Undan ko'ra do'st ortar bir kuningga bo'lar kor. Sen. Sen yodlab ket, darmet. Ukam, o'zingni qilmagin xor, menga so'kkanda bahor. Bodring diring diring, ashqovoqqa yo'l bering. Muttammam tug'ibdi, atini gilos qo'yibdi. Ina ina deguncha qopga solib qo'yibdi. Ukam, mana uni hidini hida, zaksga qil, uyga bor, dori qo'y, baylab qo'y. Nima tushib ketyapsizlar, bolalar? Ukam, o'zingni arida tala, iloji bo'lsa repni tasha, mana uni yala. Otaxon, repni yorib yuborar ekansiz, sen shogird olmaysizmi? Ustozingga agar xiyonat qiladigan bo'lsang, men seni nima qilaman, bilasanmi? Nima qilasiz? Tuti tagida itni rasmi deb tez aytchi. Tuti tagida it rasmi? Ha. Bang.